Hammomda ayoli bilan jimo qilishlik, bu narsalardan o'zi qaytarilgan bir qaytarig'ni bilmayman men. Allohu alam, bu narsada bir o'zi aslida shariatda bir qaytariq kelmasa, bir narsadan qaytarish kelmasa, asli halolligi. Ya'ni bizda shar'iy qoida shundayki, bu muomalatdagi narsalarda, ibodat bo'lmagan narsalarda qaytariq kelmasa, aslisi mumkinligi. Ya'ni bu narsalar o'zi hammomlar, masalan hammom deganda hozir uyda hojatxona ham tushunilsa, hozirgi kunda hojatxona ham u. Agar bu ma'noda bo'layotgan bo'lsa, o'zi hojatxonalar jinlarning joylari bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana bizga o'rgatgan odoblaridan biri Allohumma inni a'udzu bika minal khubthi wal khaba'is deb o'sha joyga kirishlikdagi erkak va ayol jinlardan, xobis, iflos jinlardan panoh tilayman deb kirdilar, kirardilar va o'rgatdilar shuni bizga. Demak, u joylar o'sha jinlarning joylari bo'ladi. Bunaqangi joylarda ko'proq zarar berib qolishligi, jinlarni zarar berib qolishligi, agar farzand bo'lsa ham bir zarar berib qolishligi muhtamal narsa bu. Ya'ni buni bir shar'an shunday bo'ladi degan dalilimiz yo'q. Buni harom ham deyolmaymiz, lekin unaqangi joylardan chetlanishligi avlo. Allohu a'lam.